Aholi sonunun yıl sayın ortib borishi ve enerji resurslarının cheklanganligi energetik taqchillikni yuzaga keltiradi. Bunday vaziyatda eng samarali yo'l muqobil ve qayta tiklanuvchi enerji resurslaridan foydalanishni ko'paytirish hisoblanadi. O'zbekiston yilning deyarli barcha kunlari quyosh porlab turadigan serquyosh diyor hisoblanadi. Bu muqobil shu jumladan quyosh energiyasidan foydalanishda katta tabiiy imkoniyat taqdim etadi. Bundan samarali foydalanish bo'yicha yurtimizda tizimli ishlar olib borilmoqda. Mavzuni muxbirimiz Qashqadaryo viloyati misolida ilk lavhada davom ettiradi. Sir emaski, bugun butun dunyo miqyosida, xususan mamlakatimizda ham elektr energiyasiga bo'lgan talab ortib bormoqda. Bu holat iste'mol darajasi keskin ko'tariladigan kuz-qish oylarida taqchillikka sabab bo'layotganini hech kim inkor etmaydi va vaziyatni yumshatishning eng maqbul yo'li qayta tiklanuvchi hamda ekologik toza muqobil energiya manbalaridan samarali foydalanishda ekanligi ta'kidlab kelinmoqda. Quyosh energiyasi bu borada eng maqbul yechim ekanligi inobatga olinib, bu borada Qashqadaryo viloyatida ham sezilarli ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan ijtimoiy soha va boshqa byudjet tashkilotlari obyektlariga quyosh panellari o'rnatish ishlari jadallik bilan olib borilmoqda. Shahrisabz davlat pedagogika instituti binosida o'rnatilgan ushbu quyosh panellari ham fikrimiz isbotidir. Aytadigan bo'lsak, elektr energiyasini muqobil bir xizmati bu quyosh panellari bo'ladi. Deylik, bugungi kunda institutimizda ham mana shu quyosh panellaridan elektr quvvatini samarali foydalanish ishlari amalga oshirilyapti va shu maqsadda 2023 yildan boshlab bizning institutimizda mana shu quvvati 100 kilovatga demak yetadigan quyosh panellarini demak o'rnatishlari amalga oshirildi. Aytish mumkinki, bugunga qadar institut energiya ehtiyojlari uchun yilliga kattagina mablag' ajratib kelgan, biroq muqobil energiya manbalariga ulanish bu sarf xarajatlarini yarmiga qisqartirdi, deydi mas'ullar biz bilan suhbatda. Tashkil etilganiga hali uncha ko'p bo'lmagan institutda bugun nafaqat malakali kadrlar tayyorlashga, balki o'quv xonalarini zamonaviylashtirish, qo'shimcha yangi binolarni qurish ishlariga ham katta e'tibor qaratilib, ularni ham quyosh panellari bilan ta'minlash rejalashtirilgan. Bugungi kunda institutimizda olib borilayotgan islohotlardan biri o'quv binolarini qurish, shu bilan birgalikda talabalar turar joyiga bo'lgan ehtiyojini qondirish maqsadida, demak, davlat xususiy sherikchilik asosida qurish ishlari rejalashtirilgan va albatta ularni o'sha tom qismida mana shunday quyosh panellarini yanada kengaytirish demak rejamizda bor. Ta'kidlash kerakki, joriy yilda viloyatda 3450 ta aholi xonadoniga jami 10.2 megavat quvvatli quyosh panellari o'rnatilishi rejalashtirilgan. Shunga muvofiq, joriy yilda hududdagi obyektlarda umumiy ishlab chiqarish hajmi 69.3 megavat bo'lgan kichik quvvatli quyosh panellarini o'rnatish orqali bir yilda qo'shimcha 77.4 million kilovat soat elektr energiyasi ishlab chiqarishni ta'minlash bo'yicha vazifalar belgilab olingan. Ya'ni bunda aholi xonadonidan tashqari 495 ta ijtimoiy soha va boshqa byudjet tashkilotlari ustav fondida 51%dan ortiq davlat ulushi mavjud 495 ta korxona, 3000 dan ortiq tadbirkorlik subyektlari obyektlarida quyosh panellari o'rnatilishi ko'zda tutilgan.